Nihoyatda chiroyli qilib, go'zal qilib qilib berdik. Mana shu joylarimizga полностью 21 million so'm evaziga yakunlab berganmiz. Chaks tarnurlar qo'yib berdik, turbalar qo'yib berdik bu joylarimizga, suv tushadigan turbalarni, tunuka fondini 130 ming so'mdan barcha mahsulotni ichida qilib berganmiz. Xo'p, buni ichiga nima nimalar kiradi? Tunuka fond, reka, usta haqqi, lesa, samares, kile, barcha mahsulot shuning ichiga kiradi, xudo xohlasa. Xo'p, oqqa mokri qilib ishlab berdik bu joylarimizni nihoyatda go'zal qilib, ayvon tomonlarini ham chiroyli qilib, mana shu joyga padmas qilib, xudo xohlasa fasonlar qilib berdik. Mana shu ustullarni ham ko'rib turibsizlar, nihoyatda chiroyli qilib, go'zal qilib qilib berdik, xudo xohlasa. Xo'p, oqqa mokri qilib ishladik darvozaxona va ichkari ayvon tomonlarini ham nihoyatda go'zal chiqdi. Sizlar ko'rib baho berasizlar. Xudo xohlasa chaklar ham nihoyatda zo'r qilib birga bir tushadigan qilib, karnizlarni nihoyatda qilib shestkraniydan qo'yib berdik. Ayni romiy qo'yib beryapmiz bu joylarimizga, xudo xohlasa. Xo'p, bu joyimizga общий 170 kvadrat lis ketyapti. 130 ming so'mdan qilib berganmiz. Xo'p, tarnolarni 70 ming so'mdan pogona metri oqqa mokri qilib, mana shunday lola gullari bilan birgalikda stullarni ham go'zal qilib, akfa tomonlarigacha chiroyli qilib o'rab berganmiz. Xudo xohlasa bir donadan yurakchani urib qo'yasizlar degan umiddamiz. Albatta keyingi xonadon sizlarniki bo'lishi mumkin. Rahmat, sog' bo'lasizlar.